Assalomu alaykum. Sizlar bilan rasmiy xabarlar. 27-fevral qayerlarda qor yog'adi? Kanalimizga obuna bo'ling va bitta like tugmachasini bosib qo'ying. O'zgidromet 27-fevral kuni kuzatiladigan ob-havo ma'lumotlarini e'lon qildi. Unga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasida havo biroz bulutli bo'ladi, vaqti bilan qor yog'adi. Ayrim joylarda tuman tushishi mumkin. Shamol g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 4-9 daraja sovuq, kunduzi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq bo'ladi. Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ayrim joylarda tuman tushishi mumkin. Shamol sharqiy yo'nalishi o'zgarib, g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 4-9 daraja sovuq, kunduzi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ayrim joylarda tuman tushishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishi o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 2-7 daraja sovuq, kunduzi 3-8 daraja iliq. Navoiy viloyatining shimolida kechasi 4-9 daraja sovuq, kunduzi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ayrim joylarda tuman tushishi mumkin. Shamol sharqiy yo'nalishi o'zgarib, g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0,5 daraja sovuq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ayrim joylarda tuman tushishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishi o'zgartirib, g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0,5 daraja sovuq, kunduzi 5-10 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ayrim joylarda tuman tushishi mumkin. Shamol sharqiy yo'nalishi o'zgarib, g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0,5 daraja sovuq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, vaqti bilan qor yog'adi. Ayrim joylarda tuman tushishi mumkin. Toshkent va Namangan viloyatlarida qor ko'chish xavfi bor. Shamol g'arbdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 7-12 daraja sovuq, kunduzi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq bo'ladi.